Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan Bekobod tumanida nazorat tadbiri o'tkazildi. Tadbir davomida 1 kilogramdan ziyod gashish giyohvandlik moddasini o'ziga tegishli avtomashinada olib ketayotgan shaxs qo'lga olindi. Ayni kunlarda Toshkent viloyatida xavfsiz hudud keng qamrovli profilaktik tadbirlari o'tkazilyapti. Tadbir doirasida yo'l patrul, post patrul, tezkor xizmat xodimlari tomonidan reydlar o'tkazilib, qoidabuzarlik va huquqbuzarliklarning oldi olinyapti. Kuni kecha Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmatining Bekobod tumani hududidan o'tuvchi Toshkent-Buka Bekobod avtomobil yo'lida joylashgan Oybek yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan xodimlar belgilangan tartibda oq rangli Nexia rusumli avtomashinani to'xtatishadi. Haydovchining sarosimaga tushishi inspektorda shubha uyg'otadi. Transport vositasi tekshirilganda avtomashina salonidan 1 kilogram 250 gram gashish giyohvandlik moddasi topilib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Bekobod shahar Farhod mahalli fuqarolar yig'inida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan ushbu fuqaro qilgan ishidan pushaymon. Men bu ishlarni qilganimdan juda ham pushaymonman. Ba'zi bir yoshlarga maslahatim, iloji bo'lsa bunaqa paketi bor, sumkasi bor odamlarni tekshiringlar. Men qilgan ishimdan pushaymonman. Ota-onam xalqim oldida yuzim yerga qaradi. Iltimos, meni kechiringlar. Bu ish boshqa qaytarilmaydi. Ammo endi afsus va nadomatlar unga yordam bera olmaydi. Unga nisbatan to'plangan hujjatlar tergov organlariga topshirildi. Ha, qonun buzildimi? Unga jazo muqarrar.